Qorong'u tunlarning birida shamol qattiq esib, osmondan yomg'ir sharsharadek quyilar, sovuq esa suyaklargacha o'tib ketar edi. 3 nafar kishi safar yo'lida edi. Kutilmaganda ular bunday kuchli tundagi bo'ronga duch kelishdi. Panoh izlab tog'ni qiyin yo'llari orasida bir g'orni ko'rib qolishdi va yomg'ir hamda qattiq sovuqdek saqlanish uchun u yerga shoshildi. G'orga kirishlari bilan tog' tepasidan ulkan bir tosh quladi va g'orni og'zini berkitib qo'ydi. Ular go'yo qabrning ichiga qamab qo'yilgandek bo'lib qoldi. Qalblar qo'rquvga to'ldi, ko'zlar toshga qadaldi. Shunda ulardan biri: "Bizni bu holatdan faqat Alloh xolis qilsagina solih amallarimiz bilan duo qilish bilan qutqarib qoladi xolos. Bo'lmasa chiqa olmaymiz bu yerdan" dedi. Shunda birinchi kishi duo qildi: "Ey Allohim, meni qari ota-onam bor edi. Ular mendan hech kimni ustun qo'ymas edi. Bir kuni rizq izlab chiqib ketdim. Qaytib kelsam ular uxlab qolgan ekan. Ular uchun sut sog'dim va qo'limda kosa bilan boshlarida to ertamangacha kutib turdim. Ularni uyg'otmadim, rahm qilganim uchun. Ulardan oldin hech kimga ichirmadim ham. Xalqlarni ulug'laganim uchun tong otganini kutdim. Ular uyg'ongach rozi bo'lib ichishdi. Ey Allohim, agar bu ishim seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizni bu kulfatdan qutqar" dedi. Shunda tosh biroz qimirladi, lekin ular hali chiqib keta olmas edilar. Ikkinchi kishi ham duo qildi: "Ey Allohim, mening amakivachchamni bir qizi bor edi. Uni juda qattiq sevar edim. Uni gunohga chaqirdim, lekin u rad etdi. Keyin u ochlik va muhtojlik uchun duch kelib oldimga keldi. Men unga mol berib, gunohga rozi qilishni taklif qildim. Uni majburan rozi bo'lishni taklif qildim. Lekin yaqinlashganda u Allohdan qo'rq, nikoh halolidan boshqa muhrni buzma dedi. Shunda men uni tashlab ketdim. U eng sevgan odamim bo'lishiga qaramay, moldan ham hech narsa olmadim. Ey Allohim, agar bu ish faqat sen uchun qilgan bo'lsam, bizni bu holatdan qutqar" dedi. Shunda tosh yana surildi, lekin chiqish yo'li hali tor edi. So'ng uchinchi kishi duo qildi: "Ey Allohim, meni bir ishchi yolladim. Hammasini haqqini berdim, faqat bittasini haqqini olmay ketdi. Men uni haqqini ishlatdim, ko'paytirdim, to tuyalar, qoramol va qo'ylardan iborat katta molga aylandi. Oradan bir qancha vaqtlar o'tgandan keyin u kelib, haqqimni ber dedi. Men esa ko'rib turganing barchasi seni haqqing dedim. U hammasini olib ketdi, hech narsa qoldirmadi. Ey Allohim, agar bu seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizni bu yerdan qutqar" dedi. Shunda tosh ochildi va ular g'orning qorong'usidan najot tomon shoshib chiqib ketishdi. Hayot seni qiyin ishga undaydi. Qalbingni burchaklarga nazar sol. Unda faqat Alloh uchun qilgan har bir solih amal bormi, yo'qmi? Ehtimol Allohga qasam, aynan o'sha amal seni najoting kalitidir va hech kim ko'rmayotgan g'amingdan chiqishning yo'lidir.